Asr namozini qazo qilgandan og'ir gunoh qilgan inson yo'q dunyoda. Eng og'ir gunoh, eng gunohkorlarning ichida eng yomoni asrda o'qimagan. Eng yomoni asrda o'qimagan. Nimaga? Xo'p, qani dalil? Qani isbotlab berasiz qoraga desangiz, keladi payg'ambar alayhissalomni huzurlariga bir ayol kishi kirib kelar ekan. Buni ko'p aytganman. Oldin ham eshitgan bo'lishingiz mumkin, ko'nakanlarda ham. Bir ayol kishi kirib kelar ekan, "Ya Rasululloh, inni aznabtu zamban." Shunaqa katta gunoh qildim, ya Rasululloh. Alloh meni mag'firat qilarmikan? Ummatingiz ichida mandan ham gunohkor banda bormikan? Rasululloh, qani qanaqa gunoh qilding? Qani aytchi. Haligi ayolni qarang gunohlarini aytdi. Erim bo'lib turib boshqa erkak bilan zino qilib qo'ydim dedi. Erim bo'lib turib boshqa erkak bilan zino qilib qo'ydim. Yotib qo'ydim. Keyin o'sha zinodan bola tug'dim dedi. Valadi zino deydi, azizlar, bilasizlar. Benikoh tug'ilgan bola. Keyin o'sha valadi zinoni o'zim o'ldirdim qo'llarim bilan deydi. Bolani tug'ib olganman, qo'limda ushlab turibman, nima qilishimni bilmay, o'ynab, yig'lab yotibdi. O'ldirishga qaror qildim. Qarasam, uyimni bir chekkasida bitta meshda, bochkada sirka turgan ekan. Olib borib o'sha sirkani ichiga tiriklay tashladim bolani deydi. Og'zini yopib qaramadim. Bir necha kundan keyin haligi bochkani ochsam, bola ham chirib o'sha murda, o'sha nima bilan ishtahalangizni bo'g'ayotgan bo'lsam uzr. O'sha murda sirka bilan aralashib bitta bo'lib ketibdi. Keyin o'sha sirkani olib chiqib bozorda kelib olinglar, olib olinglar deb halol, happa halol sirka deb odamlarga sotdim deydi haligi. Ruhul Bayon tafsir kitobda Val asr surasini tafsirda turibdi shu hadis. Ya Rasululloh, ummatingiz ichida eng gunohkori manmi? Rasululloh nima dedilar? Sandan ham gunohkor banda bor. Sani hamma gunohlaringni jamlaganda ham uni gunohi sanikidan ham og'ir banda, ulkan bo'lgan banda bor. Kim asr namozini bilib turib, farzligini bilib turib, asrda vaqti kiryapti, chiqyapti, bee'tibor o'tkazib yuboryapti, qazo qilyapti. Asr namozini qazo qilgan bandani gunohi sanikidan og'ir. Manimcha, bu yerda namozni farzligini bilmagan odamni o'zi yo'q bo'lsa kerak.